Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Robbimizga hamdlar bo'lsinki, hozir Sha'bon oyida turganligimiz uchun va mana shu Sha'bon oyidan keyin ro'za oyi kirib kelayotganligi uchun musulmon birodarlarimizga mana shu Sha'bon oyini g'animat bilishlik kerak ekanligini bir qator eslatib, undan keyin Ramazon oyini g'animat bilishlikni bir qator eslatishlik uchun sizlar bilan bir qisqacha dars uyushtirmoqchi bo'lib mana shunga harakat qilyapmiz inshaalloh. Mana shu qisqa bir dars qilamiz inshaalloh, 10 minut yoki mana shundan ozgina oshishi mumkin. Ya'ni mana shu qisqacha bir darsimizda Shayx Munajjid hafizahullohni qisqa bir ta'lif qilgan kitoblari bor. Mana shu kitob, ya'ni Sha'bon oyidagi 31 ta foyda deb turib nomlangan. Vahidu va salasuna faydatan fi shahri Sha'ban. Sha'bon oyidagi 31 ta foyda deb turib nomlangan. Mana shu foydani sizlar bilan gaplashib chiqamiz. Mana shu Sha'bon oyida turganligimiz uchun va mana shu Sha'bon oyini g'animat bilib qolishimiz uchun mana shu foydalarni inshaalloh bir o'zingizga lozim tutasiz degan umiddamiz albatta. Xo'p, birinchi navbatda biz mana shu aytdik, kichkina kitobcha bu. Kichkina, o'ta bir muxtasar kitoblardan va yana mana shu muxtasar kitob bo'lishligiga qaramasdan, ya'ni Sha'bon oyi haqidagi bir risolacha, arab tilida risolacha deb turib nomlanadi. Xo'p, buni yozgan shayx kim yozgan deb aytilsa, Muhammad Solih al-Munajjid degan kishi yozgan. Muhammad Solih al-Munajjid. Ya'ni hozirgi kunda bu kishi katta shayxlardan deb turib hisoblanadi. 58-59 ga kirgan, shu yosh atrofida. Xo'p, o'zi aslida bu kishi mana hijratni 1380-yili tug'ilgan, mana shu hijriy yil bilan hisoblaydigan bo'lsak, hozir mana hijratni 1440-sanasi Sha'bon oyidamiz. Demak, bu kishi hijriy yil bilan qanchaga kirgan bo'ladi? 60 ga kirgan bo'ladi. Lekin milodiy bilan u 60 bo'lmaydi. Balki har 30 yilda bir yil farq qiladi. Shuning uchun 58 yoshlarda bu kishi mana milodiy yil bilan. Lekin mana shu hijriy yil bilan bu kishi necha yoshda bo'lar ekan? 60 yoshda. Xo'p, demak bu shayx o'zi asli nasl nasabi Suriyaga borib taqaladi. O'zi asli Dimashqlik. Lekin bu kishi o'zi asli Madinada katta bo'lib, ana shu yerda ilm o'qib, ana shu yerda Shayx Ibn Boz, Shayx Usaymin, Shayx Alboniy rahmatullohi alayhim. Alloh taoloning ularga rahmati bo'lsin va ham undan keyin Shayx Jibri, Shinqiti, bir qancha shayxlarda, Favzon, katta-katta mana shayxlarda ko'pchiligimiz taniymiz, bilamiz, eshitganmiz. Mana shu shayxlarda bu kishi ilm tahsil qilgan. Nihoyatda ilmi nihoyatda mo'l-ko'l bo'lgan kishilardan va hozirgi kunda bu kishi ko'p fatvolari bilan butun bir ummatni foydalantirib turibdi. Nihoyatda ko'p masalan foydasi bor. Endi mana shu kishi ham tolib ilmlarga ko'proq foyda beradi va hamda shu bilan birgalikda umumiy odamlarda misol uchun ko'proq o'ylab turib mana shunaqa kichkina risolacha kitoblarni yozadi. Va yana bu kishini masalan o'zi Ramazonga oid bo'lgan bir qancha kitoblari bor. Bir qancha kitoblari bor. Ya'ni kichkina muxtasar kitoblardan. Hozir bizning qo'limizda turgan mana shu Sha'bon oyi haqida kichkina yozilgan kitoblardan. Va hamda undan keyin ro'zadorni Zadus Soim degan ro'zador odamning ozuqasi deb turib Ramazonga taalluqli qilib yozgan. Inshaalloh Robbimiz agar vaqt beradigan bo'lsa, mana shu kitobchalarda ham siz bilan bir gaplashib chiqamiz. Nima uchun? O'zimizga manfaat olishimiz uchun. Albatta bunga o'xshagan masalan ma'lumotlarni biz eshitgan bo'lishimiz mumkin, lekin Alloh subhanahu va taolo fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslating, zero eslatishlik mu'minlarga foyda beradi deyapti. Albatta biz mu'min bo'ladigan bo'lsak, albatta foyda olamiz. Mana shu narsani hech qachon unutmang. Demak, hozir Sha'bon oyida turganligimiz uchun Sha'bon oyini mana shu mana aytyapmiz 31 ta foyda deb turib. Sha'bon oyi o'zi nima ekanligini o'zi bizga boshida shayx tushuntirib beradi. Ya'ni mana shunga o'xshab birinchi, ikkinchi, uchinchi foyda qilib turib gaplashib ketamiz. Demak, biz bilan birga bo'ling inshaalloh, albatta foyda olasiz. Alloh taolo o'zi darslarimizni davomli qilsin. Inshaalloh mana shu darslarimizni mana shu Islom yo'li kanaliga qo'yib boramiz va yana shu bilan birgalikda Ramazon suhbatlari degan kanalimizga ham qo'yib boramiz. Albatta asosiy darslarni Islom yo'li degan kanalimizga qo'yib boramiz. Inshaalloh mana shu darslardan foyda olasiz degan umiddamiz. Xo'p, birinchi foyda boshlaymiz bo'lmasa, shahru Sha'ban huwa shahru thamin min shahri min al-shuhur al-hijriyya. Xo'p, Sha'bon oyi hijriy oylarni 8-oyi hisoblanadi. Hijriy oyda 8-oyi hisoblanadi. Qarang. Bu Sha'bon oyi mana milodiy nima bilan, ya'ni Ramazon oyi misol uchun milodiy bilan hech qachon hisoblanmaydi. Chunki milodiyda bir mustaqil joyi yo'q. Ramazon oyi. Lekin Sha'bon ham xuddi shunaqa, bir mustaqil bo'lmaydi. Demak, masalan, yana bitta foyda-da bu. Haqiqatda bu kitobini o'zi foyda deb nomlagan, foyda bu. Ya'ni hozir sizga foyda bo'ladi mana shu gapirayotganimiz. Mana shu melodiy yil quyosh bilan hisoblanadi, hijriy yil oy bilan hisoblanadi. Xo'p, oy bilan quyoshni hisobini o'rtasida nima farq bor desa, oyda misol uchun aytiladiki, u oy bir yilda mana shunaqa, ya'ni butun bir aylanib chiqishi qancha bo'lar ekan? 366-65 kunda bo'lar ekan. Ya'ni bir yilda mana shu aylanib chiqishi quyoshda. Endi oyniki bo'ladigan bo'lsa 355-56 bo'lib aylanar ekan. Ya'ni 11 kun ko'proq farq qiladi. Demak, shuning uchun ham har yilda 11-12 kun farq qilib, ya'ni masalan bu yil, o'tgan yili mana qarasak Ramazon qanchada bo'ldi? May oyini 16-17larida bo'ldi. Endi hozir bu yil may oyini 5lariga yoki 6lariga, 4lariga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Aniq bilmaymiz endi, o'zi oy ko'rinishi bilan ro'za tutiladi-da. Shuning uchun ham mana shu, ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, o'tgan safar oyi bilan mana shu oy misol uchun har 12 kun yoki 11 kun orqaga surilaveradi. Masalan, o'tganda 16-17da ro'za tutgan bo'lsa, hozir mana shu qancha 11 kun yoki 12 kun orqaga suriladi. Shu 5ida yoki masalan 4ida ro'za tutishimiz mumkin. Tushunarliga? Xo'p, demak shuning uchun aytayaptiki, hijriy oylarda 8-oyi hisoblanadi mana shu Sha'bon oyi. Ya'ni bu Rajab oyi bilan Sha'bon oyini o'rtasida. Endi Sha'bon deb turib nima uchun shu Sha'bon deb turib nomlandi desa, chunki arablar suv talabida har tarafga sochilgan ekan mana shu Sha'bon oyida. Shuning uchun Sha'bon deb turib nomlangan ekan. Vallohu a'lam. Yana aytiladiki, butun qabilalar g'orlarga bo'linib kirib ketgan ekan. Qabilalar g'or, ya'ni g'or endi oddiy g'or, mana shu ibodat uchunmi, boshqa narsa uchunmi bo'linib kirib ketgan. Va yana bu bitta ma'nosi, yana bitta aytilgan. Nima deyilgan? Sha'aba degan, ya'ni zohira bayna shahri Rajab va Ramazon. Rajab va Ramazon o'rtasida mashhur bo'lib qolgan oy bo'lganligi uchun, ya'ni ko'rinib qoldi degan bir ma'noda deb turib nomlangan. Ya'ni u ma'lum oy, hamma biladigan oy deb turib nomlangan ekan. Demak, mana shu 3 ta nomni aytgan. 3 ta nomni aytgan. Demak, tushunarli. Jami bu, masalan, Sha'bonlar deb aytishimiz uchun bu o'zbekchada bo'laveradi, Sha'bonlar deb aytsangiz. Lekin arab tilida Sha'abin deb turib aytiladi. Yoki Sha'banat deb turib aytiladi, xullas. Xo'p, endi bu birinchi foyda. Mana Sha'bonda nima deb nomlanishini va qanday kelib chiqqanligini aytib o'tdik. Demak, bu hijriy oylarda 8-oy ekan va yana shu bilan birgalikda arablar bitta ma'nosida nima dedik? Suv talabida har tarafga buzilib, sochilib ketar ekan, ya'ni tarqalish ekan. Ikkinchisi g'orlarga bo'linib kirib ketar ekan. Uchinchisi Rajab bilan Ramazon oyini o'rtasida mashhur oy bo'lib qolganligi uchun shu Sha'bon deb turib nomlangan. Xo'p, ikkinchi foyda. Shahru Sha'ban shahrun mubarakun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab va Ramazon va yustahabbu iktaru siyamu fihi. Qarang, hozirgi kunda masalan ko'pchilik savol qilayotgan bitta masala bu. Bu qanaqa masala? Sha'bon oyi muborak bir oy. Insonlar Rajab va Ramazonning o'rtasida ko'pchilik mana shu Sha'bon oyidan g'aflatda qoladi. Chunki mana Rajab oyida to'qima hadislar borda, mana shunga odamlar berilib ketadi. Rajab oyida. Ramazon oyi bo'lsa bu ibodat oyi deb turib hamma ishini tashlab mana shunga beriladi. Lekin Sha'bonda nima bo'ladi? Hamma g'aflatda qoladi. Hech kim e'tibor bermaydi. Mana shu masalani aytayapti. Bu foyda bu sizga. Va yustahabu iktaru siyami fihi. Demak, mana shu Sha'bon oyida ko'p roza tutish mustahab bo'ladi. Chunki mana hadis keladi. Hadis Usomat ibn Zayd radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Aytadiki, men aytdim dedi Usomat ibn Zayd. Biz bu kishini qissasini sahobalar hayotida o'tib ketdik. Ya Rasululloh dedi. Lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min ash-Sha'ban. Ya Rasululloh, men sizni biron bir oyda Sha'bon oyida roza tutgandek roza tutganligingizni ko'rmadim. Illo mana shu Sha'bon oyida nihoyatda ko'p roza tutasiz. Nimaga unaqa deb turib so'raganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi. Xuddi yuqoridagi foydani javobida bu. Insonlar ko'pchiligi g'aflatda bo'ladi deb aytganda, mana shu g'aflatda nima uchun g'aflatda bo'ladi deganga hozir o'zi javob chiqyapti mana shu hadisda. Rasululloh aytdiki, "Zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab va Ramazon." Mana bu shunday bir oyki dedi, odamlar Rajab va Ramazon oyini o'rtasida mana shu Sha'bon oyini g'aflatda tashab qo'yadigan, ya'ni shunday tashab qo'yadigan bir oy deb aytdi. Mana bu Sha'bon oyi va huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila robbil alamin. Bu oyda amallar Allohga ko'tariladi. Olamlarning Robbisiga ko'tariladi bu oyda. Fa uhibbu an yurfa'a amali va ana soim. Meni amalim ro'zador bo'lgan holatda ko'tarilishlikka men yaxshi ko'raman dedi Rasululloh. Ro'zador bo'lgan holatimda ko'tarilishligini yaxshi ko'raman dedi. Bu hadisda Imom Nasoiy tahrij qilgan, rivoyat qilib keltirgan va Shayx Alboniy hasan deb turib aytgan. Ya'ni sahih hadislardan hasan degani amal qilsa bo'laveradi degani. So'zsiz amal qilsa bo'laveradi degan. Demak, o'z-o'zidan ko'proq ro'za tutishlikka o'z-o'zidan bu nimada targ'ib bor. Mana ko'pchilik masalan Sha'bon oyidagi savollar so'rashdi, ko'pchilik nima bo'ladi, nima oyida, Rajab oyi haqida. Bu qanaqa oy, nima qanaqa, nima qilishimiz kerak, qanaqa rivoyatlar kelgan, mana bunaqa rivoyatlar bor ekan, to'g'rimi, shu oyda ro'za tutsak bo'laveradimi deb turib masalan ko'pchilik so'radi. Nima dedik? Biz yo'q, bu oyda u Rajab oyida ko'p haligi to'qima hadislar bor. Ya'ni hozir bu yerda aytmoqchi bo'lganim, ko'p odamlar mana shu nimaga e'tibor berishadi? Ko'proq mana shu Rajab oyiga e'tibor berishadi. Rajab oyi tugagandan keyin Sha'bonni shuni tashlab qo'yadi. Keyin Ramazonga e'tibor beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sha'bonni ham, Ramazonni ham, ya'ni o'zi Ramazonga asosiy Allohning buyrug'i. Lekin Sha'bonga Rasululloh buyurmagan. Lekin bu sunnat targ'ibki, ko'proq ro'za tutib qolishlik. Demak, ko'proq qaysi kuni bo'lsa ham farqi yo'q. Juma kunimi, bozor kunimi, shanba kunimi farqi yo'q. Qaysi kuni bo'lsa ham ko'proq ro'za tutishga urining. Lekin mana dushanba, payshanba va mana shu ayyamul biz 13, 14, 15 kunlari. Mana shu kunlari ko'proq ro'za tutib qoladigan bo'lsangiz, yana ham sizga foyda bo'ladi. Xo'p, uchinchi foyda. Uchinchi foydani ham aytib qo'yaylik, keyin shunda shu bilan to'xtatamiz. Kana Nabiy sallallohu alayhi va sallam yasumu min Sha'ban tatawwan ma la yasumu min ghayrihi min ash-shuhur fa kan yasum ghalibahu. Uchinchi foydani Shayx Munajjid hafizahulloh shunday deb turib aytayapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Sha'bon oyida boshqa oylarda ro'za tutmaganidek, ya'ni boshqa oyda unchalik ro'za tutmagandek, shu Sha'bon oyida tatavvu qilib, ya'ni o'zi nafl qilib turib Rasululloh ko'p ro'za tutardi deyapti. Demak, Sha'bon oyida ko'proq ro'za tutardi, boshqa oyda unchalik ro'za tutmardi. Ma la yasumu min ghayrihi min ash-shuhur fa kana yasumu ghalibahu. Sha'bon oyini ko'pini masalan ro'zada o'tkazardi. Yarmini yoki yarmidan ko'pi, g'olibahu degani masalan 30 kun bo'ladigan bo'lsa, 20 kunini ro'zada o'tkazardi degani Rasululloh. Bunga mana dalil kelgan, Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan rivoyat. Kama qalat ummul mu'minin Aisha radhiyallohu anha, onamiz Oysha onamiz radhiyallohu anha aytayaptilarki, ma ra'aytu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramazon. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni biron bir oyni ro'zasini to'liq qilganligini ko'rmaganman, illa Ramazon oyini ro'zasini to'liq qilib tutgan. Ha bo'ldi, bu ma'lum. Ramazon oyini ro'zasini to'liq qilib tutishlik ma'lum. Va ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Va yana qarang, hadis davomida mana bizning mavzuyimizga tegishli. Hozir mana shu oyda turibmiz. Ya'ni mana shu oyda Sha'bon oyini bir necha kuni o'tib ketdi hozir. O 5-6damiz, 5dami, 6dami shunga o'xshagan vaqt o'tib qoldi hozir. Demak, qaynaqa oydamiz ekan, va ma ra'aytuhu fi shahri akthara minhu siyaman fi Sha'ban deyapti. Sha'bon oyida ro'za tutganda biron bir oyda ko'proq ro'za tutganligini ko'rmadim degan. Demak, Rasululloh Sha'bon oyida ko'proq ro'za tutib qolgan ekan. Mana shunga ham e'tibor beraylik. Yana boshqa bir rivoyatda keladi. Bu rivoyat ham Buxoriy rivoyati. Kana yasumu Sha'bana kullahu. Sha'bonni hammasida ro'za tutardi. Kana yasumu Sha'ban illa qalila. Sha'bonda Rasululloh faqat bir necha kun ro'zasini ochardi, lekin qolgan hamma kunlari ro'za tutardi degan. Mana shu bizga o'zi katta bir foyda bo'ladi. Alloh taolo o'zi haqiqatan ham foydali ilm bersin. Vallohu alam. Inshaalloh kelasi safar darsimizda 4-foydadan davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.